Qalay ekan elni? Yumshoq yerlar zo'r. Uchta mana sut. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, YouTube Chorva ishqibozlari. Sizlar bilan Diyor kanali. Bugungi sanamiz 2025-yil 5-oktyabr, haftaning yakshanba kuni, aziz obunachilar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani. Quvani Qo'shkechidan bir bosh yaxshi sinoqda sotiladigan sigirimiz bor. Shuni sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beraman. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekranning o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Ichini ochib berdi, Behruz oldi. Mana, aziz obunachilar, bolamiz. Yelinlar. Mana. Bo'ldi, qo'y. 6 dona janobor. Yechib yetalaver. Shu yonidagi bolasi ikkinchi bola. Mana. Bolasi ham o'zi 2 oylikdan o'tib qoldi, enasining yoniga kirib qoldi. Bolamiz bo'yi 1.20 chiqadi. Aziz obunachilar, u yelinlari yetib olib beriladi janovorda. Mana. 8 litr sutga. Qora shahzoda. Mana yurishlariga qaranglar janivor. Mana. Tot. Mana, aziz obunachilar, molimiz. 8 litr sutga molimiz bo'yi 1.20. Mana. Mol yeb ichishi, sog'lig'i hamma yo'q joyida. Shuni qarang. Qo'ldan kelgancha hamma yo'qni olib ko'rsatib beryapmiz. Sog'ib ham ko'rsatib beramiz, aziz obunachilar. Narxi 22 million 500 ming so'm, butun vodiy bo'ylab dastavkasi bor. O'zbekiston bo'ylab iloji bor. Mana. 22,5 ga vodiy bo'ylab ketdi. Dastavka mutlaqo bepul. Yoqqan bo'lsa, telefon qilaveringlar, kelishtirib beriladi. Qonida ham 1 oylik gumoni bor. Mana, aziz obunachilar, qonida ham 1 oylik gumoni bor. Molimiz yeb ichishi, sog'lig'i hamma yo'q joyida. 22,5 vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Bo'ldi, baylar, endi sog'ib ko'rsatib beramiz molimiz. Mana, aziz obunachilar, idirilish jarayoni molimiz. Turishi yetib olib bersalaring, turib. Hozir idirib sog'ib ham ko'rsatib beramiz. Mana. Yoqqan bo'lsa, telefon qilaveringlar. Telefon nomerlarimiz 93 345 33 45. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Xo'jalik bob sigir. Nima deyapti bu tushish, aziz obunachilar, mana molimiz. Pastni ham sog'adi. Mana. Mana molimiz turishi. Uzoqdan ham olib ko'rsatib beray. Yoqqan bo'lsa, telefon qilaveringlar, mana. Aloqaga chiqishlari mumkin. Oxirigacha ko'rsatib beramiz sutini. Aziz obunachilar, mana sog'i bo'ldi. Turur. Yarim paqirdan oshiq. 12 litrli paqir. 12 litrli paqir, aziz obunachilar. Sariqligiga yetib olib beringlar. Mana. Yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqishlari mumkin. Chandirga qaranglar. Mana. Bitta xo'jalik sigir mana. Akalar, xo'jalik bu. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekranning o'ng tomonida obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi. Xayr, salomat bo'linglar.